Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz ishorasi almashinuvchi qatorlar. Demak, ishorasi almashinuvchi qatorlar demak quyida berib o'tilyapti. Demak, A1 minus A2 plus A3 minus A4 demak ko'rib turibsizlar ishorasi almashinuvchi qator. Demak, buni umumiy ko'rinishi demak yig'inda n barobar 1 dan cheksizgacha minus 1 ni n plus 1-chisi A ko'paytirilgan A n. Bu yerda A n demak 0 dan katta ixtiyori n natural sonlar uchun. Demak Leibniz alomatini ko'rib o'tadigan bo'lsak, demak ishorasi almashinuvchi qator berilgan bo'lsin. Agar qator hadlarining absolyut qiymatlari monoton kamayuvchi bo'lsa, ya'ni birinchi hadi ikkinchi hadidan katta bo'lsin, ikkinchi hadi uchinchi hadidan katta bo'lsin. Demak bu aytayaptiki, absolyut qiymatlari monoton kamayuvchi bo'lsin, kamayib ketadigan qator hadlardan tashkil topgan bo'lsin. Endi ikkinchi sharti, demak umumiy hadning n cheksizga intilgandagi limiti 0 ga teng bo'lsa, ya'ni limit n cheksizga intilganda ayn barobar 0 bo'lsin. Bunday holatda demak qator yaqinlashuvchi bo'ladi. Endi absolyut yaqinlash ishora almashinuvchi qator absolyut yaqinlashuvchi deyiladi. Agar uning hadlari modullaridan tuzilgan qator yaqinlashuvchi bo'lsa, u holda qatorning o'zi ham yaqinlashuvchi bo'ladi. Ishorasi almashinuvchi qator shartli yaqinlashuvchi deyiladi. Agarda hadlarining modullaridan tuzilgan qator uzoqlashuvchi, qatorning o'zi esa yaqinlashuvchi bo'lsa, unda shartli yaqinlashuvchi deyiladi. Demak, bu yerda ikki xil yaqinlashuv bo'ladi. Demak, absolyut yaqinlashuvchi. Absolyut yaqinlashuvchi deyilganda, demak, modullardan tuzilgan qator. Demak, modullardan tuzilgan qatorni biz alomatlariga ko'ra tekshirib ko'ramiz. Agar u garmonik qator bo'ladimi yoki bo'lmasam D'Alembert'ga yoki bo'lmasam Cauchy'ga yoki integral alomatiga ko'ra tekshiramiz. Demak, u qator yaqinlashuvchi bo'lsa, demak, ishorasi almashinuvchi qator ham absolyut yaqinlashuvchi bo'ladi. Endi bu holatlarda demak modullardan tuzilgan qator yaqinlashuvchi bo'lmasa, ya'ni uzoqlashuvchi bo'lsa, lekin Leibniz alomatiga ko'ra bu qator yaqinlashuvchi bo'lsa, demak bunday holatlarda ishorasi almashinuvchi qator shartli yaqinlashuvchi qator deyiladi. Mana misol ko'radigan bo'lsak, demak qatorni yaqinlashishga tekshirishimiz kerak ekan. Demak ishorasi almashinuvchi qator berilgan. Demak yig'inda n barobar 1 dan cheksizgacha minus 1 da n plus 1-chisi taqsim kubinchi yildasida n. Demak bu yerda qatorni hadlarning modullaridan tuzilgan qatorni yaqinlashishiga tekshiramiz. Demak modullardan tuzilgan qatorni yozib oldik. Demak yig'inda n barobar 1 dan cheksizgacha 1 taqsim kubinchi yildasida n. Demak bu umumlashgan garmonik qator. Demak o'tgan mavzularimizda o'tganmiz. Demak bu yerda p ni ko'rishimiz kerakda. Demak p imiz 1 taqsim 3 ga teng. Demak kubinchi yildosida n bo'lgandan keyin demak p imiz bu yerda 3 dan 1 ga teng bo'lyapti. Demak 1 dan kichkina, ya'ni 0 dan katta 1 dan kichkina bo'lgani uchun demak bu garmonik qatorimiz uzoqlashuvchi. Endi Leibniz alomatiga ko'ra tekshiramiz. Demak bu yerda absolyut yaqinlashuvchi emas. Endi Leibniz alomatiga ko'ra tekshiradigan bo'lsak, demak birinchi shartimiz, demak hadlarning absolyut qiymatlari monoton kamayuvchi. Mana buni ko'rib o'tyapmiz. Demak birinchi hadi 1 ga teng, ikkinchi hadi 1 taqsim kub yildosida 2 ga teng, uchinchi hadi 1 taqsim kub yildosida 3 ga teng. Demak monoton kamayuvchi, demak kamayib ketyapti. Demak birinchi shart bajarildi. Endi ikkinchi shartni ko'radigan bo'lsak, umumiy hadini 0 0 ga intiladi. Demak limitni hisoblaydigan bo'lsak, n cheksizga intilganda 1 taqsim kubinchi yildosida n, demak limiti 0 ga teng bo'ladi. Demak ikkala shart ham bajarilyapti. Demak ishorasi almashinuvchi qator shartli yaqinlashuvchi qator deyiladi. Yana keyingi misolimizni ko'rib o'tamiz. Demak qatorni yaqinlashishiga tekshirishimiz kerak. Demak yig'inda n barobar 1 dan cheksizgacha minus 1 da n plus 1-chisi ko'paytirilgan 2 ning n-chi darajasi bo'lingan n faktorial. Demak qatorni hadlarini modullardan tuzilgan qatorni tekshirib olamiz. Demak mana modullardan tuzilgan qatorni yozib oldik. Demak yig'inda n barobar 1 dan cheksizgacha 2 ni n-chisi bo'lingan n faktorial. D'Alembert alomatiga ko'ra tekshiramiz. Demak tekshirish uchun demak n-chi va n plus 1-chi hadlarni topib olamiz. Demak n-chi hadi 2 ni n-chisi bo'lingan n faktorial, n plus 1-chi hadi esa 2 ni n plus 1-chisi taqsim n plus 1 faktorial. Demak limit ko'tadigan bo'lsak, demak n plus 1-chi hadini n-chi hadiga nisbatini topishimiz kerak edi. Nisbatni topayotganimizda bu yerda demak
2 nchi bilan 2 nchi qisqarib ketadi. N faktorial bilan n plus 1 faktorialni qisqartirib yuboradigan bo'lsak, unda surat 2 qoldi, mahrajda n plus 1 qoldi. Demak, limit n cheksizga intilganda 2 taqsim n plus 1. Demak, bu yerda limitimiz 0 ga teng. Demak, D'Alembert alomatiga ko'ra qator yaqinlashuvchi. Demak, ishorasi almashinuvchi qatorni absolyut yaqinlashuvchi desak bo'ladi ekan. Endi keyingi misolimiz. Demak, qatorni yaqinlashishga tekshiring. Demak, mana qatorimiz berilgan. Yig'inda n barobar 1 dan cheksizgacha, minus 1 da n plus 1 inchisi. Demak, 1 taqsim 1 plus n kvadratning n-inchi darajasi. Demak, qatorni hadlardan, qator hadlarning modullaridan tuzilgan qatorning yaqinlashishiga tekshiramiz. Demak, buni yozib oldik. Modullardan tuzilgan qatorda hadlarni, demak, yig'inda n barobar 1 dan cheksizgacha, 1 taqsim 1 plus n kvadratning n-inchi darajasi. Bu qatorni koshi alomatiga ko'ra tekshiramiz. Koshi alomatiga ko'ra tekshirsak, demak, n-inchi umumiy hadini yozib olamiz. Demak, umumiy hadi 1 taqsim 1 plus n kvadratning n-inchi darajasi. Koshi alomatiga ko'ra shu umumiy haddan limitga o'tamiz. Demak, limitga o'tadigan bo'lsak, n cheksizga intilganda n-inchi darajali ildosida uning n-inchisi. Demak, bu limitimiz, demak, ildizdagi n-inchi daraja bilan kasrning o'zini n-inchi darajasi qisqarib ketadigan bo'lsa, limit n cheksizga intilganda 1 taqsim 1 plus n kvadratimiz, demak, bu 0 ga teng bo'ladi. Demak, koshi alomatiga ko'ra l sonimiz 0 ga teng bo'ldi. Demak, bu 1 dan kichkina. Demak, qator yaqinlashuvchi bo'ladi. Bu yerda ham, demak, ishorasi almashinuvchi qator absolyut yaqinlashuvchi qator deyiladi. Mana mustaqil yetish uchun misollar. Ishorasi almashinuvchi qatorlar berilgan. Demak, birinchi misolimizda, demak, yig'indi n barobar 1 dan cheksizgacha minus 1 da n plus 1 inchisi a da n-inchisi taqsim n faktorial. A ixtiyoriy musbat son. Demak, bu yerda buni tekshirish uchun, demak, modullaridan tuzilgan qatorda, demak, D'Alembert alomatiga ko'ra tekshiramiz. D'Alembert alomatiga ko'ra tekshirib ko'ramiz. Agar yaqinlashuvchi bo'lsa, demak, bu absolyut yaqinlashuvchi bo'ladi. Agar uzoqlashuvchi bo'ladigan bo'lsa, demak, Leibniz alomatiga ko'ra tekshirib ko'ramiz. Ikkinchi misolimizda ham xuddi shunday. Demak, bu yerda ham D'Alembert alomatiga ko'ra tekshiramiz. D'Alembert alomatiga tekshirib turib, keyin natijani hal qilamiz. Demak, 3-chi va 4-chi misollarimiz bu Cauchy alomatiga ko'ra tekshiriladigan misollar. Demak, bu yerda ham agar koshi alomatiga ko'ra 3-chi yo 4-chi misollarimiz, demak, yaqinlashuvchi bo'lsa, demak, absolyut yaqinlashuvchi bo'ladi. Agar yaqinlashuvchi bo'lmasa, Leibniz alomatiga ko'ra tekshiramiz. E'tiboringlar uchun